Albatta, Amerikadagi moliyaviy salohiyat, bu yerdagi texnologik imkoniyatlar inobatga olib, energetika yo'nalishida ham bizda, masalan, mavjud hamkorlik bilan birgalikda, mana biz Air Products bilan, General Electric bilan, Schlumberger kompaniyasi, Baker Hughes kompaniyasi, bular bilan birgalikda keng hamkorlik qilish bilan birga yanada yangi bosqichga buni olib chiqish. Mana hozirgina bo'lib o'tgan Air Products kompaniyasi bilan uchrashuvda yangi investitsiyalar kiritishga tayyorligini, yangi yo'nalishlar izlayotganiga, turli yo'nalishlarda diversifikatsiya qilishni tayyorligini bildirdi. Masalan, shuningdek, biz gaz transport tizimida yoki o'sha neft gaz kompaniyalari qazib chiqarayotgan gazini hozirgi kundagi mavjud kompressor stansiyalar va siquv kompressor stansiyalardagi gaz asosida ishlovchi agregatlarni elektrga almashtirish va elektr dvigatellar o'rnatish bo'yicha ham yirik kelishuvlarga erishdik va bunga Amerikani Exim banki moliyalashtirishga juda katta qiziqish bildiryapti. Bundan tashqari, burg'ilashda Schlumberger, Baker Hughes kompaniyalarini yangi texnologiyalari, tajribalari, boshqaruv metodikasini qo'llash bo'yicha ham kelishuvga imzoladik hamda Gulf kompaniyasi bilan birgalikda 100 million dollar atrofida O'zbekiston bo'ylab alohida yoqilg'i qo'yish shoxobchalarini qurish bo'yicha ham O'zbekneftegaz memorandum imzoladi. Aniq raqamlarga keladigan bo'lsak, mana birgina kompressor stansiyalarni o'zidagi agregatlarni almashtirish, bu 2-3 yillik dastur kamida 800 million dollarga baholanyapti va hozirgi kunda o'sha Panjaya degan kompaniya bu narsani, ishlarni muvofiqlashtiradi va uning ma'lumotiga ko'ra, Exim bank tomonidan 852 million dollar ushbu yo'nalishga kredit liniyasini ochishga tayyorligi bildirildi. Bu faqatgina bitta yo'nalish. Agar barchasini olganda, albatta, yangi loyihalar, bu mana Air Products bilan bo'ladigan loyiha, bu ko'mirni gazifikatsiya, sintez gaz olib, undan ammiak, metanol, boshqa qo'shimcha qiymatli mahsulotlar olish bo'yicha loyihalar inobatga olsak, 3-4 milliard dollar atrofidagi yangi, yaqin kelajakdagi istiqbolli loyihalar deb baholasa bo'ladi. Energetika bo'yicha O'zbekistonning asosiy hamkorlari qaysilar ekanligini bilasiz va uni diversifikatsiya qilish ham kerak. Qo'shma Shtatlarda mana salohiyat borligini gapirdingiz. Qaysi yo'nalish bo'yicha, masalan, Qo'shma Shtatlar bilan hamkorlikni yaqinroq o'ylagan bo'lardingiz va umuman O'zbekiston energetika bozori Amerika uchun qanchalik ochiq? Amerika kompaniyalari avvalambor energetika yo'nalishida keng ishtirok etyapgan. Bu General Electric kompaniyasini turbinalari bizda Toshkentdagi issiqlik, Toshgres, ya'ni o'sha Toshkent issiqlik elektr stansiyasida, Toshkent issiqlik elektr stansiya o'rnatilganligi yoki Amerikani Solar Turbines kompaniyalarini o'sha gaz transport tizimimizda ishlayotganligi. Albatta, nafaqat bular, bundan tashqari man yana bitta yirik kompaniya esdan chiqaribman. Bu UOP Honeywell kompaniyasi, bu hozirgi kundagi neft kimyo zavodlarimizdagi boshqaruv tizimlarini joriy qilgan kompaniya bo'lsa, mana o'sha kompaniya bilan birgalikda yangi texnologik jihatdan liney alkil benzol, ya'ni LAB deydi, LAB, o'sha loyihani ham birgalikda ularni litsenziyasi asosida amalga oshirishni muhokama qilyapmiz.